Assalomu alaykum, kuzatuvchilar hamda Kaliforniya yomg'ir chuvalchang ishqibozlari. Shuhrat Ergash, Kaliforniya chuvalchanglari bilan shug'ullanaman, daromad qilaman. Mana navbatdagi egizak barabanlarimiz tayyor bo'ldi. Toshkentdan заказ qilishyapti. Mana bitta, xudo xolasa, ertaga sahar mashina kiradi. Yuklab berib yuboramiz o'z egalariga. Ko'p savollar bo'ladi kommentariyalarda, telefonlarda: "Aka, 2 metrlik qanday, 3 metrlik qanday?" deydi. Mana shu haqida mana bitta to'liq tushuncha berib o'tay. Hozir mana shu bitgan holat 6 million so'm, nargisi 3 million so'm. Endi 6 million so'mligi bo'lganga sabab unda rolik, bunda mana подшипник moslangan. Bunda 16 ta подшипник da o'tiradi. Mana yonboshlari ошибка qilingan. Bu tomoni, u tomoni, 3 ta tomoni ошибка qilinadi. Hozir buni bitta ishlar, mana bu tomonga mana отход tushiradi, aravacha qo'yib qo'ysa, биогумус oq o'tib ketmaydi bu tomonga. Hozir bitta ishlatib ko'rsatib, keyin yana bitta to'liq tushuncha beramiz. Mana shu mana ishlash holati. Soatiga 1,5 tonnadan 2 tonnagacha bemalol kelaveradi bu. Mana bunisi mana 2 metrligimiz. Buni narxi 3 million so'm. Mana bu buni ishlash holati bu. Kichkina объем larga juda ham zo'r. Mana setkasi 0.5 original setka. Qorin berib yubormaslik uchun mana зубочистка qo'yilgan qonniga aynaltirib. O'zini setkasi ham ulag'i yo'q, сплошной tushgan заводской Xitoy setkadan qo'yiladi. Mana buniki rolik, mana. Buniki roliklik bo'ladi. Ha, mana bunisiniki mana подшипник ga moslangan. Mana shu mana подшипник ka moslangan buniki. Mana buni ham setkasi 0.5 bo'lgan, отход qaytib ketmasligi uchun mana og'ziga moslab qo'yilgan, отход qaytmasligi uchun bu. Agarda kimgadir shunaqangi barabarlar kerak bo'lsa, ekran ostidagi telefon raqamlariga telefon qilishlari mumkin hamda bitta like, подписка sini bosib qo'yishni unutmanglar. Hamisha sizlar bilan biz, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.